Mana bu yerda akalarimiz yangilik qilgan ekan. Mana gipli kamindan ustun va devor tepa tomonlariga biz yerga hozir qilganmiz. Hali bu devorga yopishtirilgan joyi bormi? Endi bu mana shu bo'yicha birinchi zakaz asakaga tayyorlayapmiz. Bu asakaga Buni nomi termotravertin. Termotravertin deyiladi. Aha. Tosh, haqiqiy tosh. Buni kesish uchun almazli bolgarka kesadi buni kessa. Orqasida to'kagi bor. Mana ikkita podeskasi ham bor buni. Qotirib qo'ygan. Rekaga qatmaydi, promo devorga kafeni klema yopishtirib, kamiga mondan samarga urib qo'yadi. Endi bu paxsa bo'ladimi, loysuva bo'ladimi, pishirishmi, shkaturka bo'lgan qiziq devor tanlamaydi bu. Ha, universalniy. Universal bu joy. Rangi tabiiy rang. Bir 50-60 yilda ham o'zgarmaydi bu rang. Aka, bularimizni narxlari qanaqadan bo'lyapti endi? Xo'p, xudo xolasa narxlari haligi kvadratga urilaveradi. Buni kvadrati ham, buni kvadrati ham, lekin yarim kvadratdan beramiz. Ikkitasini 1 kvadratga beramiz. Ikkitasi 1 kvadrat hisoblanadi. Bu 5lik devorda turgani, 5lik edi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun biz Andijon viloyati Paxtabod tumaniga kelganmiz. Bu yerda ko'rib turishingiz mumkin. Gipki kamindan so'qil va devor qismlariga bezalar berilgan. Shu ko'rib turgan posoniylarga 3 yil bo'libdi. To есть 3 yilda o'zgarmagan. Ko'rishingiz mumkin. Hozir yaqindan ham ko'rsatamiz. Ustakalarimiz o'zlari shu xonadonda ishlab chiqaradi va o'zlarining uyiga qilgan. Mana ko'rishingiz mumkin, ozgina chang bo'lgan. U yuvsa bo'laradi aka buni. Bemalol yuviladi. Bu so'qil qismi. Bu devor qismi. Necha baho berasizlar 3 yilga nimaga qilingan gipki kaminlarga? Va akalarimizda termopanel va termotravertinlar ham bor ekan. Shular haqida batafsil ma'lumot beramiz hozir. Kvadrati necha puldan bo'lyapti, dastlabki xizmatlari va sifatlari haqida. Mana bu yerda akalarimiz yangilik qilgan ekan. Mana gipki kamindan ustun va devor tepa tomonlariga biz yerga hozir qilganmiz. Hali bu devorga yopishtirilgan joyi bormi? Endi mana shu bo'yicha birinchi zakaz asakaga tayyorlayapmiz. Bu asakaga tayyorlayapmiz. Asakaga. Assalomu alaykum, ustaga tuzimsiz? Assalomu yaxshimisiz? Ishlar bo'lyaptimi? Allohga shukr. Yomg'ir bo'lyapti, mana ko'rib turibsizlar, vodiyda, e'tibor qilmaysizlar. Xo'p, ustaga, obunachilarimizga shular haqida misol kvadrati, sifatlari, sizda termopanel va termotravertin yangilik qilgan ekansiz, shular haqida batafsil ma'lumot bersak. Xudo xolasa, xo'p. Mana ko'rib turganingizda yerga qo'yib qo'ydik. Hali devorga yopishib ulgurmadi bu. Oldinlari bu narsani biz rastor tayyorlab qo'yardik. Hozir qalatga shunday gul solamiz, bittada chiqyapti. Bu rastor qilib qo'yish shart emas. Birinchi zakasimiz ketyapti asakaga. Xudo xolasa bu bitgandan keyin video qilamiz chiroyli qilib. Kalonda hamda u plastrlarga naqsh gullar qilingan. Ko'ringlar, yonidan ko'rsatay. Bu kalonna qismi. Va nima deb nomlanadi bu? Yulduzcha. Bu naqsh deb qo'ydik endi. Naqsh deb. Bundan tashqari mana bu gullarni butun quyilgan holati mana. Shu quyilgan holatda bitta kechatdan chiqqan. Ha, bo'ldi, endi mana tushunarli bo'ldi. Mana biri bu tag tomoni, bu tepa qismi. O'rtasidan qirqiladi, o'rtasidan qirqib, tepaga pastga qo'yib turib ishlanadi. Va bu nimalarimizdan palasalari mana. Palasalar davom etib ketaveradi mana. Ya o'rtasidan bo'linib davom etib ketaveradi. Mana ustun nimasi? Ha, shu palasalar ustunliklar. Bundan tashqari mana Versachimiz ham bor. Bu Versace gulimiz. Versace gul bu 4 metr chiqarib bittadan 4 ga bo'lib, so'kil bilan devorni ajratishga. Bitta Versachimiz necha santimetr bo'ladi shunda? 15 santimetr, 12 dan 15 gacha olinaveradi. Xo'p, devorning holatiga, bo'yiga qarab qirqish bo'laveradi. Monoyam mana xudo xolasa bir plastrlarga hid bo'ladi. Naqsh o'rtasidan bo'linadi bu uzunasiga. 2 metr chiqadi bu. 30 santimetrdan 2 metr chiqadi shu. Bu naqsh gulimiz. Bular hammasi hech qanaqa loy tayyorlab quyilmaydi, bitta pechatda. Rassom ukamiz kelgan ijodkor shu gul solib beryapti, pechat qilyapmiz. Hammasi pechat gullar? Hammasi pechat bitta. Aka, bularimizni narxlari qanaqadan bo'lyapti endi? Xo'p, xudo xolasa narxlari haligi kvadratga urilaveradi. Buni kvadrati ham, buni kvadrati ham hozirgi kunda 50 ming so'mdan beryapmiz. 50 ming so'm kvadrat. Bu Ramazon oyicha ulgib qolganlarga xudo xolasa 50 mingdan qilib beryapmiz. Keyin 5 mingdan qo'shilib 55 mingga chiqadi. Ya'ni Ramazondan keyin 5 ming so'mdan qo'shilib qoladi. 5 ming so'mdan qo'shilib qoladi. 1 kvadrat hozirgi kunda 50 ming so'm. 1 kvadrat ichida 400 gram kilesi bor, 200 gram laki bor, dastavkasi bor, gipki kamin uchun. Shu narxning ichiga kiradi bular. Shu narxning ichiga kiradi. Shu uyning ichigacha olib kirib beramiz xudo xolasa klientlarga. Mana shu
yipki kamenki mahsulotimiz 1 kvadrat 50 ming so'm, 400 gram kile, 200 gram lak, plus yetkazib berish xizmati. Qayergacha? Xo'p, Yana sizni vohadan biz telefon qilib berishlar. O'zbekiston bo'yicha ketaveramiz. Aytaylik, vohadan telefon qilib 100 kvadrat desa uni olib borib bera olmaymiz. Andijonda hali stankalar bor. Yurzovoy stankalar. Ashyaga olib borib beramiz, kelish bo'ladi, olib ketaveradi. Endi vohadan 300 kvadrat kami zakaz qilib qo'ysa uygacha olib boramiz. 300 kvadratdan yuqorisini 300 kvadratdan yuqorisi yetkazib beramiz. Asha kilelak hammasi ichida bo'lib boradi. Shuni inobatga olib, aloqa chiqqanda videoni yaxshilab ko'rib olinglarda va ustalarimiz 30 mingdan 40 minggacha 1 kvadrat yipki kamen klientlarimizga 80-90 orasida bitadi. Shu bilan bo'ldi, unutdik xudo xolasa. Ha, uni 10-15 yil addelkani unutadi xudo xolasa. Tashqarida ko'rganimiz ham o'zim muyim 3 yil bo'ldi mana. Qishda yomg'ir, qor uradi, yozda issiq, kechgacha yedi, hali hech narsa bo'lgani yo'q. Va bemalol hozir ozgina chayib qolibdi, karchada yuvish. U bo'laveradi. Ammo kunni issig'ini 2 kunda bir yuvishadi bolalar, so'kildi. Hech narsa bo'lmaydi xudo xolasa. Endi bu yerda termo panellarimiz ham bor. Tepadalar yipki kamen hammasi. Kilitlar kelsa o'shoqqacha. Esilcho Telegramdan ham tashlashib beraveradi akalarimiz. Ko'rishinglar mumkin. Oho, bu ketgan bu 25 metrga. Ko'p. Termo panellarimiz. Endi bularimiz termo panellarimiz. Razmeri 1 ga 60-06 kvadrat, lekin yarim kvadratdan beramiz. Ikkitasini 1 kvadratga beramiz. Ikkitasi 1 kvadrat hisoblanadi. Bu 5 lik devorda turgani, 5 likni 1 kvadrat 110 ming so'm. 4 ligi 105 ming so'm, 3 ligi 100 ming so'm. Dastavka klientning o'zidan bo'ladi. Dastavka klientning o'zidan. Biz lakini beramiz, mahsulotni beramiz, bo'ldi. Xudo xolasa bu eng zo'r termopanel shu. Rossiya texnologiyada beti qattiq. Hozirgi hali ayrimlar beti yumshab ketyapti, optoldi degan narsa biznikida yo'q, xudo xolasa. Juda chidamli pishiq mahsulot. Aka, shu sifatiga degan joyingizga qancha muddat garantiya berasiz? Shuni ham so'rab o'tib ketaylik. Xo'p, garantiya kamida mahsulotlaringizga 15 yil xizmat qiladi. Demakki, mahsulotni haligi u nimadan bo'lishini kelib chiqib aytyapmiz, lekin O'zbekistonda 15 yil bo'lgani yo'q bunga. To'g'ri. Rossiyalarda 30 yilgacha beradi. Ularda turibdi. Bizda hali uzoq turgani yo'q, lekin tarkibini o'rgansangiz haqiqatda uzoq yashaydigan narsa. Tushunarli. Buni nomi termotravertin. Termotravertin deyiladi. Aha. Ana tosh, haqiqiy tosh. Buni kesish uchun almazli bolgarka kesadi, buni kessa. Orqasida to'kagi bor. Mana ikkita podeskasi ham bor buni. Qotirib qo'ygan. Rekaga qatmaydi, promoy devorga kafenni klema yopishtirib, kamiga mondan samarga urib qo'yaveradi. Endi bu paxsa bo'ladimi, loy suv bo'ladimi, pishirishmi, shkaturka bo'lgan qizil devor tanlamaydi bu. Universalniy. Universal bu joyga. Rangi tabiiy rang. Bir 50-60 yilda ham o'zgarmaydi bu rangi. O'zini qo'shilmagan, travertinni haqiqiy o'zini rangi. Aka, bu necha xil svetda bor hozir bizda? Hozir buni 2 xil svetda beryapmiz. Seri svet bilan o'zini och, malosha sveti, jemchugam deb qo'yapmiz buni. Bu to'q rangini so'killar yoqsa devorga buni qilyapmiz. Qotirgan ma'qul-a? Buni 8 tasi 1 kvadrat keladi, 25 ga 50 razmeri. 120 ming so'mdan 1 kvadrati. 120 ming so'm 1 kvadrati. Andijon viloyati bo'yicha dastavka qilib beramiz, qolgan yerlarga 50 kelishamiz. Hozir bu aytayotgan misol yipki kamen bular shu yerdagi narx azizlar, adashtirmaysizlar-a? Ustani yoki usta topib berish nimalar ham bor-a, misol. Usta xudo xolasa gaplashib nima qilib berasizlar, o'zlari pulini kelishib nima qilishib oladi. Ertaroq bizga aytib qo'ysa, ustalar ham hozir juda band bo'lib ketishdi. Biz aka hamma bahor kelib, hamma fasad bilan shug'ullanyapti. Hamma o'zi remontga sezon boshlanib qoldi. Ustalarni bog'lab qo'yamiz, o'tishaveradi keyin. Endi ishlab chiqarishini va termo paneldan ham ko'rsatsak aka. Kelaveringlar bu yoqqa. Aka, bu yerda yigitlarimiz nima bilan mashg'ul bo'lyapti? Ular mana ishlab chiqarish o'zimiz shogirdlarimiz ham hunar o'rganishyapti, ham daromad deganda mana shu yerda ishlab chiqarishyapti. Hunar o'rganib, ham pul topishyapti bular. Bular o'sha ikkitasi birda bo'lyapti hozir. Mana hozir svejiy tayyor bo'ldi. Qora mramor gul olishyapti hozir. Ishlab chiqarish qanday qilib qilinadi? Shular haqida ko'rsatyapmiz. Mana ishlab chiqarish juda murakkab emas, lekin sifatga e'tibor berish kerak bu yerda. Kilelarimiz, materiallarimiz sifatli bo'lsa, xudo xolasa
xizmati behijolat. Ushbu hunarga qiziqqanlar bo'lsa, обучениялар ham bor. Xudo xolasa mana shu ishlab chiqarish jarayonini ko'ryapsizlar. Bemalol kelib, uzoqdan kelsa yotoq joy, yeb ichish degan narsalar behijolat hammasi bor. Bu ham nima kunda o'rganuvchilarga ham chegirmalar bo'lyapti. Mana Ramazonda bir 4-5 shogirdlar kelib ketdi. Hammasiga chegirma qilib o'rgatib qo'ydik. Mana ko'rishlar mumkin. Juda ham go'zal. Mo'jizada bu inson qo'li bilan shunday miramirga o'xshagan gul chiqaryapti. Oddiy qog'ozga nimasi tosh bo'ladimi, qum? Tosh, miramir toshda qumi. Hozir shu shisha tolaga biz hasan toshni bosyapmiz-da. Devorga qatgandan keyin valigi vaqt o'tgan sari devorda qatib boraveradi bu. Turgan sari. Odamlar ko'rib yukamasmi bu deydi, yo'q, bu yukaligi yaxshi o'zi devorga. Vaqt o'tgan sari kelaversa mana turgan sari beton bo'lib ketadi bu. Hasan tosh qanaqa qattiq bo'lsa, shu darajaga chiqadi. Ana обучениyani bonuslari haqida shunday nima qilib ketaylik endi. Bonuslari Ramazon oyida bo'layotgan aksiyalarga. Xo'p, aniq narxlar kelishiladi endi. Misol uchun, necha pulga kelishsa ham $100 chegirma bo'lyapti ularga. Qanchadan? $100 chegirmalar bor. Endi sizga aytdim mana. O'z narx albatta kelishamiz, kelishilgandan shu bonusni chiqaramiz keyin. 3 kunda o'rganam, bir haftada o'rganam shu yerda yurib. Bolasini bir oy yuraman desin, yuraversin. Bemalol sezondamiz. Ish kuchi kerak hozir. Ish kuchi kerak. Lekin ko'pchilik ash tezroq o'rganib ish boshlash kerak. Bu o'rganda maqsad pul ishlash. Maqsad pul. Men o'zim ko'raman ishini. O'sha qo'lidan kelganini ko'rdimmi, ruxsat beriladi keyin. Duoni beramiz, borib ishni davom etishaveradi. Va masalalarni qayerdan olishdi, qaysi shahardan bo'lishidan qat'iy nazar akalarimiz telefon nomerlarini topib nima qilib berasizlar, ha? Albatta. Yetkazib beruvchilarni. Qayerda birinchi qo'l bo'lsa, xabarimiz bor, bilamiz. Shuni beramiz, o'zimiz billa borib olish beramiz kerak bo'lsa. Topolmagan narsa bo'lsa, ancha-muncha o'zimda ham bor, akri, steklo sotuvlarda ham bor. Sotuvi ham bor, boshqa hamkasblar shogirdlarga arzonroq beryapman. Akril deydimi, pigment deydimi, qum deydimi, nimaga so'rasa o'zimda bor. Ana o'rganmoqchi bo'lganlarga bizning qo'shni davlatlardan ham kelib bemalol u odam ajratish nima bo'lmaydi bizda. Yo'q, Qirg'iziston, Tojikiston kelaverasizlar behijolat. Bugun ham bitta akamiz bilan gaplashdik Bishkekdan. Chegirma bo'lyapti desam, chegirmaga yozib qo'ying, hayit namozini o'qib boraman dedi. Xudo xolasa keladi. Hayit namozidan keyin kelib. Bu yer shogirdlar Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston hamma yerdan bor. O'zbekistondan, Qoraqalpoqdan yo'q xolos. Qolgan hamma yerdan borib, shogirdlar 70 ta oshib ketdi soni. Inshaalloh mana shu videolarimizdan keyin Xudo xolasa Qoraqalpoqliklar ham bittadan like bosib olinglar, kelinglar, o'rganib ketinglar. Ko'ringlar bu ishlarni. Kataloglarni ko'rsatyapman, ya'ni mana tepalarda ko'rib turibsizlar. Naysi oxirigacha ketgan. Xohlagan posoninglar, xohlagan svetinglar chiqadi, xudo xolasa. Mana termo panellarimiz yonidan ko'rsatay sizlarga. Shu hozir yopishgan joyi mana. Aka, bu hozir nima orqali pena kleyma yopishgan. Pena kley bilan yopishtirilgan. Osilsangiz bemalol ko'taradi. Shunaqa kuchli narsa u. Osilsam ko'taradimi? Ha, endi aka, hozirgina nima qilib berasizmi shuni? Mana ko'ringlar. Oddiy kley bilan yopishtirilganda nima bilan? Pena bilan, ko'rsatib qo'ying yerdan uzilganini. Yerdan uzilib, oddiy shlaka blokqa yopishtirilgan holat. Bo'ldi. Mustahkam o'ta bu. Yana 100 dan tashqari yopishtirgan mahalla kuyda bor-a? Xudo xolasa, obyektlar juda ko'p. Xotirjam juda ko'p. Endi bittasiga olib boramiz. Yaqinroq bora olaylik, nima deysiz? Boramiz. Bu yoqqa kechikirib qolyapti to'g'ri vaqtda. Toshvoq qilgan ko'chasini. Ichkarisini gipkami qilgan. Mahsulotga to'liq ishonmaganda uy egasi. Bular bo'lmaydimi deb ikkilar uy ichini qiladigan ko'chaga toshvoq, ko'cha tomoni yo'lib sho'rtish ketibdi hozir. Toshvoq qilingan joy. Attan qilyapti, hozir gipkami qilsam ham bo'lardi ekan. Hozir двойной расходga tushibdimi o'zi? Двойной расход. Biz gipkami qilgan yerdan sho'r chiqqan yo'q. Gipkamenda bu mahsulotda ham kley ham sho'rda blokировка qilib qo'ygan uchun sho'r chiqadigan devorlarga juda aytadi bu gipkami. Travertindan, kafeldan zerikkan hamyurtlarimiz hozir gipkami qilyapti. Kapel yopishtirib sho'r chiqsa 2 kundan keyin tushib ketar ekan bu. Gipkamini o'zi kleyimiz sho'rda o'tiradi. Qaytarib turadi. Sho'rda qaytarib yuboradi. Qani o'zi shu yerga o'taylik. Bir borib ko'ramiz ob'ekt. Mana tomon ichkari fasad gipkami bo'lgan. Gipkami qilyapti, xonadonning egasi ishonch bildirmaganda. Endi yangilik bo'lgan, 2 yil bo'lyapti bu obyektga. 2 yil bo'ldi bu yerga. 2 yil bo'ldi. Toshvoq qilaman degan, toshvoq qilgan. Mana sho'r chiqib turibdi. Ko'ryapsiz, toshvoqda. Mana ko'rishinglar mumkin, sho'r borasizlar.
Bu mana yorug'lar ko'ryapsiz. 2 millimetr kami treshina tushgan. Bilinib turibdi aslida. Hozir endi xonadonning egasi men shunda gibkami qildira olmabman dedi mana. Degan afsus bo'lyapti. Hozir двойной расходga tushib turibdi agar buni to'g'rilab chiroyli qilmoqchi bo'lsa. Endi bu qarang shunday nimaga yorug' xunuk turibdi-da. Bu shu vaqtda nima yomonlash bir nima emas. Bu fikrdan yiroqmas. Odamlarga bilsin, что qaysi biri qulay tushadi, qaysi biri afzal tushadi. Xo'p, endi yopishtirgan joyimizga kirsak. Xo'p, yana bitta gap, odamlar qilsa qilaversin. Buni yomonlashmas haqiqatda, faqat short chiqadigan yerga aytmayapti-da. Taklif qilinmagan. Ha, taklif qilinmagan. Gipkami mana shu devor, ichkarida ham shu devor. Arzonda ko'rishlar mumkin. Hali shu yerlardan short chiqayotganga o'xshaydi, lekin blokировка qilib qo'yganmiz, ikkilaymiz. Short tashqariga chiqa olmagan. 2 yil bo'ldi mana turibdi. Ko'rishlar mumkin. Bu yana hali addini yopishtirganmiz. Boshida boshlanishda bo'lgan. Qirqib yopishtirganmiz. Hali butun holat emas bu. Hozir уже list holatiga o'tilgan, list holatiga o'tilgan. Shoplar ham o'zida. Ko'rishlar mumkin. Bir orasidan oldiga boshqa однотонный fason qilganmiz. Dorizonaga nima deysizlar? Nechilar? Nechi baho qo'yasizlar? Nechilar deyman. Ya'ni 2 yil oldingi holatda mana ko'rishlar mumkin qanaqa holatda turganini. 2 yil oldingi bo'lgan. Gipkamerimiz abo'y, tosh abo'y bo'lgani uchun xohlagan figurada kessa ham bo'laveradi-da. Burilishlar, burchaklar, devorlar ancha-muncha chuqur dum joylari hammasidan bu chap berib o'tib ketaveradi. Tushunarli. Qulaylik, afzalligi ko'p buni, xudo xolasa. Ichkari ko'rinish tarafiga o'tsak. Oldi tomon. Xo'p. Mana oldi tomon kalishli nimadan yopishtirilgan? Kalishli oldi fasadi однотонный kalishli rangda bo'lgan mana. Bu ham hech narsa bo'lgan turibdi, behijolat, xudo xolasa. Yuvamiga shampunlar yuvamiz, simchotkada yuvamiz, bu pinagini ham buzmaydi, baquvvat, xudo xolasa. Ko'rishim mumkin, juda ham chiroyli. Pastiga qarang, qora bo'lgan-a bu? Qora miramir pasti, tepasi oq miramir. Yo'q, oq miramir bo'lgan. Xo'p, pastda nomerlar bo'ladi. Aloqa chiqishingiz mumkin, akalarimiz ishlarini ko'ryapsizlar. Sifatli, xudo xolasa yetkazib beradi va обучениесі ham bor.